Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Istam va men Adobe Lightroom dasturini tanishtirishda davom etaman. Bugungi video rolikimizda biz Develop modelida joylashgan Detali paneli bilan tanishib o'tamiz. Ya'ni detalizatsiya. Bu instrument yordamida biz rasmni detallarini oshirib, ya'ni rezkostini ko'paytirib, aniqlikni, ravshanlikni ko'paytirishimiz mumkin. Sizlar bilan buni amalda ko'rib chiqamiz. Ushbu panelimizda joylashgan monitor bizga rasmni kattalashtirib, burchaklarini aniq ko'rinishini ko'rsatib beradi. Detalizatsiya bo'limida mana bunday nuqtasi bo'lib, o'zini zoom nuqtasi bosib, biz rasmni qaysi nuqtasini biz ko'rmoqchi bo'lsak, ko'rishimiz mumkin mana. Sichqoncha yordamida rasmni istalgan nuqtasiga boramiz, bizga ko'rsatib beradi. Va keyingi bo'limimiz esa mana bu yerda Sharpening, ya'ni rezkost, aniqlik, ravshanlik degan ma'noni bildiradi o'zbekchaga. Biz amount orqali aniqlikni o'lchamini beramiz bu yerdan. O'sha rezkostni o'lchamini mana bu yerdan biz ko'rishimiz mumkin. Radius bo'limidan esa o'sha radiusni ko'rsatamiz. Aniqlik radiusini. Buni aniq ko'rish uchun Alt tugmasini bosib turib, buni o'zgartirsak, bizga aniq detalizatsiyani xaritasini ko'rsatib beradi. Qancha radiusda aniqlik qilib ko'rsatamiz. Keyingi bo'limimiz esa detali, ya'ni detalizatsiya. O'sha rasmdagi detalni ko'paytirib, kamaytirib beradi. Va buni ham biz Alt tugmasi yordamida ko'rishimiz mumkin. Ya'ni kulrang sloyimiz orqali keyin masking, ya'ni maska yordamida biz keraksiz nuqtadagi rezkostni olib tashlab, kerakli nuqtadagini qoldirishimiz mumkin. Buni ham biz Alt yordamida ham ko'rishimiz mumkin. Alt knopkasini bossak, bizga aniq ko'rsatib beradi mana. Rasmni qaysi nuqtasiga rezkostni, ya'ni ravshanlikni qoldiribdi, aniqlikni qaysi nuqtasida esa yo'q. Mana ko'rib chiqishlaringiz mumkin. Rasmni bu yerda anchagina tiniqlashtirib oldik, rezkostni ko'paytirib. Va bizga mana bunday shumlar paydo bo'lib qoldi rasmimizga. Ya'ni oq-qora shovqinlar. O'zbek tilida shunaqa tarjima qilar ekan, tarjima qilsa, o'ylaymanki, rus tilini ko'pchilik tushunadi. Ayrim terminlarni rus tilida tushuntirib o'taman.
biz bu shumlarni mana bu yerda joylashgan Rezkость panelini pastida bu joylashgan bo'lim Nois Eradication bo'limidan olib tashlashimiz mumkin. Luminous ya'ni yarki degan ma'noda yorug' nuqtalarni bizga olib tashlaydi. Mana yorug' nuqtalarni qo'yishdi. Bu yerda esa mana bu detallarni olib tashlaydi, detallarni kamaytiradi. Ya'ni detaldagi shovqinlarni olib tashlash uchun. Kontrastni esa kontrastda bo'lgan shovqinlarni olib tashlaydi. Mana. Ya'ni qora nuqtalarni. Bu yerda menga rasmim sifatli bo'lgani uchun, ya'ni sifatli fotoapparatda tushirilgani uchun bu yerda rasmda uncha shovqinlar aniq emas. Keyingi bo'limda esa o'sha color, ya'ni rangdagi bo'lgan shovqinlarni olib tashlashga yordam beradi, ya'ni qo'yishadi, smeshit qiladi, ya'ni. Bu yerda ham o'sha rangli joylarniki maskasi. Shu orqali biz rasmdagi rezkostni, aniqlikni ko'paytirishimiz mumkin va shumni yo'qotishimiz mumkin. Asosiy shum qayerdan paydo bo'ladi? Yorug'lik yetishmagan payti fotoapparatdan biz ISOni ko'paytirib yuborganimiz uchun qancha ko'p ISO bo'lsa, shuncha shovqin bizga ko'payib ketadi. Shu uchun bu instrumentimiz o'sha shovqinlarni, ya'ni shumlarni olib tashlashga yordam beradi. Agarda videoda xato va kamchiliklar bo'lsa, sizdan oldindan uzr so'raymiz.